Men bo'ldim ishqingga qurbon. Seni unuta olmay bo'ldim narkoman. Baxtlimsan, ayt jonginam. Gar sen sog'insam, chekaman. Sen sog'magan kunim yo'q. Har kim batilchada cho'q. Bilaman, baribir senda yurak yo'q. Jonim, seni mensiz ko'nglim to'q. Sen balki osmondagi oydirsan. Men samolyotda yeta olmayman. Sendan kechib ham keta olmayman. Yetay deb har kun parvoz etaman. Har kun biz ko'rishardik kechki. Eslaysanmi sen ham durichka? Vaqtlar o'tib senga uylandim. Majnuning bo'lib yurardim. Shirin o'g'il farzandli bo'ldik. Ismini Nusratbek deb qo'ydik. Yangi uy qurishni boshladik. Shirin xayollarimiz surardik. Chodi nito hayot boshlandi. Ona otay menga tashlandi. Ajrim haqida gap boshlandi. Yurak bag'rim ham qashlandi. Shundan so'ng men bo'ldim avariya. Bu yog'ini aytsam dafiga istoriya. Mendan ketding sen o'shanda. Ajrim deb turarding sud zalida. Sen uchun men aqldan ozaman. Shuning uchun senga atab tekst yozaman. Jonim, alvido endi bilaman. Bolamni ham seni ham yaxshi ko'raman. Ortimdan onang narkoman deb tinmas. Prikol bu, men narkoman emas. Narkoman deb o'ylama, kerakmas. Umid o'lsa ham unaqa narsa chekmas. Jonim, o'zingni asra, sovqatma. Onasi sog'ligingni yo'qotma. Bir umr seni sevaman, unutma. Farzandimizni yuzini yerga qaratma.